Do'stlar, nima dedim? Free Fire bo'lgan sari yoqmay ketyapti. Обновление ni o'zgartirgandan keyin umuman o'ynolmayapman. Donatam вообще donatga kelsak, umuman donat qilmayapman. Donat qilay desam, pul bor, karta yo'q, do'stlar. O'shaning uchun Free Fire'dan ketyapman. Qachon shu o'qil pasliqchi, Free Fire pasliqchi 7 obunachisi 50 ta bo'lsin, do'stlar. Shokir Free Fire 7niki 50 ta bo'lsin, keyin Free Fire'ga qaytaman. Hozir ko'zingni yo'nda Free Fire uchirib tashlayman, do'stlar. Shu bilan kirmayman. Do'stlar, hozir Free Fire uchirib tashlayman bir minut. Hozir bir minut, bir minut, bir minut, bir minut, do'stlar. Mana, ishonmasanglar, ko'zingni yo'nda nihoyat uchirib tashladim, do'stlar. Qachon 50 ta bo'lsak, do'stlar, qachon 50 ta bo'lsak, keyin Free Fire'ga qaytaman, do'stlar. Shu zahoti 50 ta bo'laylik, strimda o'ynayman, do'stlar. Akkauntim ham, qo'rqmanglar, VK kiradi, do'stlar. Shuning uchun tez tez 50 ta подписка yig'ib olaylik, iltimos, do'stlar. Free Fire'ga qaytishimni istasanglar, do'stlar, tez tez mana shu kanalga 100 ta, yo'q, mayli, 50 ta obunachi yig'ib beringlar, strim qilib Free Fire birga o'ynaymiz, do'stlar. Xayr, do'stlar, sizlar bilan har doimdek Shokir pasliqchi. Nomimni ham o'zgartirdim, Shokir pasliqchi, DLC pasliqchi 26. Xayr, do'stlar.